Assalomu alaykum, hurmatli obunachi. Ey, nima gap bo'libdi? Bo'lsa bo'lsin, xalq mazza qilsin. 2022-yil Gentrachamiz nima deyapti? Краска si top toza. O'sha ichki qismiga kelayotgan bo'lsa, ichi ham bor, juda ham dahshat mashinchamiz. Malibu rul. Mashinchamiz bir kirib yurgan. Nima deyapti mashinchamiz? Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin. 800 dollar pul bilan kelasizlar, shu mashinaning egasi bo'lasizlar. 800 dollar atiga. 12 ming narxi naqdga. Bankka 800 dollar pullaring bo'lsa, kelaverasizlar. Ana shu mashina egasi bo'lasizlar. 2022 da Gentracha. Mashina dahshat-ku. Ey, video registratsiya, ana shu bonusiga, ana shu bunaqasi ham sizlarga ichiga подарка, антирадары. Mashina dahshat. Bo'lsanglar, лайк, подписка ni ayamaslar. Bizlarning manzil har doimda Urgut Krupka. Ey, adashmanglar. 800 dollar pulga nima beryapti? Bitta Gentrani bo'lyapsizlar-ku. Raimboy, bitta salonlarni ko'rsataylik, bir mazza qilsin xalq. Xalq mazza qilsin. Xalq uchun biza yomg'ir yoqsa ham, qor yoqsa ham faqat mashina qo'yib beraman sizlar uchun. Лайк, подписка ni ayamasdan bo'lsanglar, ey, eng qizig'i, YouTube'ga ham kiringlar, YouTube'ga ham Zoir Avto yozsanglar chiqadi. Подписка ni bosinglar, YouTube'ga ham bir qo'llab-quvvatlanglar sizlar uchun.